Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm Uja va avtokanalına obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar, yurtdoshlar. Bugungi sotuvdagi joyimiz, Xudo xohlasa, Urganch shahar Aeroportskiyada joylashgan 258 kvadrat metrli xonadon sotib olishga talab obunachilar. Qaranglar, bu yonimiz sport kolleji bo'ladi. Sport kolleji orqa tomonda joylashgan ushbu ko'rib turgan xonadonni sotib olishga, Xudo xohlasa. Sizlar videomizga maksimal like bosib, obuna bo'lib turishni so'rab qolamiz. Sizlar bilan har doimgi deyarli Xudoyor obunachilar. Kimda sotiladigan uy yoki joy bo'lsa, bemalol murojaat etishingiz mumkin. Reklama bo'yicha mashinalarni reklama qilib, bizlar bilan tez va oson sotsa bo'ladi, obunachilar. Oldindan pul olamiz reklama uchun, faqat uy joy olamiz. А так машин платный. Xudo xohlasa, ko'rib boraversa, sizlardan shu like bosib, obuna bo'lib turib, qo'llab-quvvatlashni so'rab qolamiz. Kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz, obunachilar. 258 kvadrat metr, suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Xudo xohlasa. Elda tomonlari biznesga mo'ljallangan, ruxsatnomasi bor. Bu yoqni навес etib qo'yib turib, mashinalarimiz полный, nima desam, qor yog'ami, yomg'ir yog'ami, shu навес da turaveradi. Hech narsa bo'lmaydi, Xudo xohlasa. Bu yoqdan boshlab ketamiz, obunachilar. Shunday. Bu yerning o'zini klientlari bor ekan. 2018-yildan beri bu yer ish faoliyatini yuritib kelatar ekan. Avvalon konditsionerlari установка qilingan. Bu yoqda 3 televizor, 4 PlayStation ekan. Холодильник lari, shu barcha jihozlar qoladi, obunachilar. Bu yoq xonadonimizda ham hamma jihozlar qoladi. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman, nima qoladi. Mana ko'rib turganlaringizdek. 3 televizor, 4 PlayStation, pultlari, bu yoqda холодильник, konditsioner avvalon, tualet taraflari yana ko'rib turganlaringizdek. Akkuratно bo'lib turibdi. Hozir xonadonimizga kiramiz, eshikni bitta berib. Like bosmagan videomizga like bosib, niyat qilgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yib kuzataveramiz, Xudo xohlasa. Xonadonimizda bu narsalar ikki tomonlama ход mavjud. Bu yoqdan ham kirsak bo'ladi, yana narigi tomondan ham. Shundan kiraverishda прихожка lari yana раковина установка qilingan. Обои lar ham мощный sidan ishlatilgan, ko'rib turganlaringizdek. 258 kvadrat metr. Gazini umuman muammosi yo'q, suv, свет ham muammosi yo'q, obunachilar. Xonadonimizga kiraverishda, obunachilar, yana daronlari katta olingan, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerga ustak ham qo'yib bersangizlar bo'ladi, xohlasangiz o'zlaringiz вкус laringizga qarab. Toza, remontdan chiqib turibdi ekan bu yerga, ko'rib turganlaringizdek, obunachilar. Tepaları натяжной потолок bo'lgan. Egasini aytishi bo'yicha toza remont qildim dedilar. Ko'rib turganlaringizdek. Аккуратный remont bo'lgan joyimiz, obunachilar. Pardalar ham tozasidan установка etilgan. Bu yoqda konditsionerlari, kolonkalar, holalar, hamma narsa eshitib ko'rib turib, Samsung televizor, hamma narsa qoladi, obunachilar. Bu yonimiz yana zalimiz bo'ladi mehmonlar uchun. Katta olingan bu yerlar ham. Xohlasa o'zlaringiz uchun bir qator remont qilib bersangiz ham bo'ladi. Так, нормальный. Qaranglar, shu divanlari, kreslo desak ham bo'ladi, divanlari, ustallari, bu yoqda shkaflari qoladi. Birgina ina shu tikuv mashinasi olinadi bu yerdan, obunachilar. Boshqa hamma shu ko'rib turgan narsalar qoladi. Ko'rib turganlaringizdek, zallar ham keng olingan, obunachilar. Pardalar ham аккуратный установка qilingan, hollar ham yaxshi. Bu yonimizda o'tadigan bo'lsak, kattalar uchun спальня qilib qo'yibdilar ekan. Xonalar ham ulli. Yana ko'rib turganlaringizdek. Kattalar uchun спальня, shkaflari, televizorlari, barcha jihozlar qoladi. Birgina tikuv mashinasidan tashqari. Obunachilar. Bu yonimizda yana bir спальня mavjud. Ko'rib turganlaringizdek, bu yer ham shu kattalar uchun mo'ljallangan. Xohlasangiz bu yerdan bir zal qilib bersangizlar bo'ladi, obunachilar. Katta olingan, ko'rib turganlaringizdek. Shu shkaf, ikki shkaf ham, shu krovatlari ham hamma narsa qoladi. Bu yerni zal etib bersangizlar bo'ladi, obunachilar. Ikki zal qilib qo'ysangizlar вообще zo'r yetadi lekin. Xudo xohlasa, endi o'zingiz вкус ga qarab to'g'irlay berasizlar. Likelarni bosib, niyat qilgan bo'lsa, kuzatib boraveramiz. Yonimizda o'tadigan bo'lsak, obunachilar, баня taraflari yana ko'rib turganlaringizdek, bu yer ham yaqinda remont qilib turgan, yana аккуратный qilib sifatli narsalar ishlatilgan. Раковина lari, Ariston, barcha. Jihozlari mavjud. LG kir mashinalari. Hozir sizlarga кухня tarafini ko'rsatmadim. Uyni egalari shu yerda o'tiribdi. Hozir bu yondan ko'rsatib o'taman. Qaranglar. Shu yerdan xohlasangiz o'zlaringiz buzib, to'g'ri кухня tarafa ход qo'yib bersangizlar ham bo'ladi. Кухня tarafimiz giravashda qoldi hozir. Ko'rsatib o'taman obunachilarga. Mana shu. Hozir mana o'ng giravashda chap qo'lda joylashgan. Hozir ko'rsatib o'taman. Layklarni bosib kuzataveramiz. Bu yon tomon aytib o'tgan кухня si, obunachilar. Shuni ustasi ko'z qilib qo'yibdilar, аккуратно etib. Обой lari ham мощный. Televizorlari bu yoqda. Занавеска lari, pardalar desak ham bo'ladi. Bu yonimiz yana кухня si. Bu yoqda ovqatlarni tayyorlab, bu yoqda bemalol odam chiqarlarni ichsangiz bo'ladi, ovqatlansangiz bo'ladi, yana ko'rib turganingizdek. Hamma shart-sharoitlari bor bunaqa. Qaynab turibdi yana. Gaz plitalari. Xullas kalom, obunachilar, ushbu joyimiz aytib o'tganimdek 258 kvadrat metr. Hozir narxini вообще bir shkaf haqida qo'yib beramiz, layk bosib turinglar. Hurmatli obunachilarimiz, hozir egasidan so'radim narxini. Maksimal savdolashdik. 980, 970 shara bo'lsa beraman deb turadi. Maksimal savdolashib, obunachilar, 960 million so'm qo'yib beramiz joyni. Ne deydi? Угловой da joylashgan 258 kvadrat metrdan iborat. Suv, svet, gazdan muammosi yo'q. Barcha jihozlari bilan, obunachilar, 960 million so'mga, yana ustida savdolashib olsangiz bo'ladi, obunachilar. Mashinalar ham barter qilib beraveradilar. Mashin yokida ko'naroq korpus bo'lsa barterda ishlab beraveradilar ekan, obunachilar. Ekranda nomerlar oladi. Kimga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Pastda ссылка larni qoldiramiz. Instagram, Telegram kanallarimizga o'tib qo'ysangizlar bo'ladi. Bu yerdan shu egalardan joy mashinani tashlab boramiz. Sizlar bizlardan uzoqlashmanglar. Kimlar sotib olgan joy yoki mashina bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.